Hammaga salom azizlar. Bugun sizlar bilan internetda pul ishlashni yana bir usuli, yana bir sayti Superbird saytiga kirdik. Mana bu sayt ham 100% to'laydi. Mana bunda oldingi saytlarga nisbatan qushlarni sotib olish puli arzon, lekin xuddi o'sha ular to'laydigandek pul to'laydi. Mana zelyoniy yashili 500 serebro bu soatiga 100 ta tuxum beradi. Sarig'i 600 ta, koreshneviy 3200 ta, ko'kki 14000 ta va qizili bu eng zo'ri 80 000 ta tuxum beradi. Bu soatiga 800 serebro degani. Buni sotib olish puli 250 000 serebro. Mana siz bu saytga registratsiya qilgan paytingizda sizga 1000 serebro bonus tariqasida beradi. 1000 serebro. Bunda siz mana yashilidan ikkita sotib olishingiz mumkin. Mana hozir menda 3 ta sariq, 7 ta yashil bor. Topishi yaxshi. Bunda yana ежедневный bonus degan joyi bor. Bunda har kunlik 24 soat ichida pul berib boradi. Buni ko'plar bilishadi. Bunda mana referal yig'ishingiz mumkin. Siz mana taklif qilgan odamingiz sizga sayt pul to'laydi o'sha odam uchun. Mana bu sizni referalni ssilkangiz. Mana shu orqali masalan kirsa, sizga o'sha sayt pul to'laydi. Bunda yana surfing degan joyi bor. Bunda har xil reklamaga kirib, mana reklamaga kiryapmiz. Mana hozir reklama qo'yiladi. Internetimiz sal sekin ishlayapti. Shuning uchun reklama qo'yilishi ham sal qiyinroq bo'ladi. Mana reklamaga kirdi. Sizga 60 sekund kutishni aytadi. Mana azizlar 60 sekunddan o'tdi. 60 sekund o'tgandan keyin sizlarga oddiygina misollar beradi. Mana masalan 5 ga 2 ni qo'shish. Mana qo'shdik, javobni berdi. Mana hisobimizga qarasak, mana 365. Buni bir marta nima qilaveramiz? Mana 375, 10 serebro qo'shib berdi. Bunda yana cash point degan narsa bor. Cash pointga ham pul qo'shib beradi bu. Mana bu yana pul qo'shib berdi. Bu cash pointingiz qancha ko'p bo'lsa, shuncha pul chiqarishingiz ko'p bo'ladi. Bunda yana pul tikishingizga qancha pul tiksangiz, nimalar sizga sovg'a tariqasida berilishi aytiladi. Masalan, 500 rubl tikilsa, bunda 3 ta sariq va 5 ta qizil bu beradigan puldan tashqari sovg'a tariqasida beriladi. Bunda yana mana pодарок птица sovg'a tariqasida beriladigan qush. Bu har bitta IP ga, har bitta mana registratsiya qilingan IP ga bitta sariq tovuq beriladi. Bu sovg'a tariqasida. Bunda yana mana ruletka deganlar bor. Hisobingizni to'ldirganingizda mana 100 rublga bitta shtuka ruletkaga bitta beradi, bilet beradi. 1000 rublga to'ldirsangiz 15 ta bilet beradi. Mana bunda har xillarni yutib olishingiz mumkin. Mana koreshneviy yutib olgan, mana koreshneviy sariq, koreshneviy, zelyoniy, qizil bor ekan, mana ko'k bor ekan. Bunda yutish imkoniyati ham juda katta. Agar qizil yutib olsangiz, вообще zo'r bo'ladi. Keyin mana koleso fortuna degani bor. Bunda ikki xil o'ynaladi. Bu mana serebroga, keyin mana chiqaradigan pulingiz bilan ham o'ynasangiz bo'ladi. O'sha chiqaradigan pulingizni mana shuni o'ynab ko'paytirib olishingiz mumkin. Hozir tikib ko'ramiz.
mana 50%. Mana 860 edi, bitta restart beramiz, 810 qoldi mana. Bunda xohlasangiz покупки, ya'ni sotib oladigan pulingizni ko'paytirsangiz bo'ladi, xohlasangiz chiqaradigan pulingiz. Endi omadga bog'liq bu narsa. Bunda yana eng yaxshi pul topish yo'li referal. Mana bu saytning tagiga referali ham turibdi. Referallar ham bemalol pul chiqarsangiz bo'ladi. Qancha ko'p referalingiz bo'lsa pul chiqara olasiz. Hozir menda aktivniy referal yo'q. Aktivniy referalim bo'lishi uchun men hisobimni 30 rublga kamiga 30 rublga to'ldirishim kerak. Bitta aktivniy referalim bo'ladi. Video sizga yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Hammaga xayr azizlar. Sog' bo'ling.